bismillahi vassalotu vassallam al va bad ramazonda hayit ramazon tugagandan keyin hayitga chiqishlik ke e, o'qishlik e, masalasida ayollarni hukmi ayollar chiqishligi kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam buxoriy rhi rivoyat qilgan hadisda e, ramazonga ayollarni ham o'sha uyda o'tirgan chimildiqda o'tirgan hech ko'cha ko'rmaydigan qizlarni ham ramazonga hayitga chiqishlikni e, rasululloh buyurardilar e, ya'ni hatto kiyimi bo'lmasa yonidagi sheriklaridan kiyimni kiyib turishga vaqtinchalikka ioraga qarzga olib turib kiyib shu bayramga chiqib kelsin deb aytganlar ya'ni ayollar mana shunchalik darajada chiqardi agar hayz ayollar ham chiqardi hattoki o'sha hayz ayollar agar chiqadigan bo'lsa namozgohga bormasdan namozgohni chekkasida o'sha yerda qarab turishardi ular ayollar hayz bo'lgan ayollar namozga qo'shilmay chekkada turib turgan ya'ni yashhadnal o deb ya'ni debyani vadavatal muslimin ular yaxshilikka ular qatnashardi va musulmonlarni duosiga sherik bo'lishardi demak bu bayram musulmonlarni ommaviy bayrami bu kattayu kichikka erkaku ayolga qiz bola chol kampir hammaga butun musulmonlar hammasi shu namozgohga maydonlarga chiqib o'sha yerda bir bayram qilib bu bayrami qanday bu ibodat ya'ni imom chiqib namoz o'qib beradi u yerda xutba qiladi bir birlariga musulmonlar tabriklaydi bir birlarini haqlariga duo qiladi mana shunday bir yaxshiliklardan manfaatdor bo'lishlik uchun ayollar ham yoshlar ham hamma chiqqanligi bu bizni e, sahobalardan qolgan bizga qolgan bir sunnat bu, bu. rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vaqtlarida xuddi shunday bo'lgan demak asli sunnat shuki bu bayramga hamma chiqishligi kerak bo'ladi ya'ni chiqish kerak deganimiz vojib deganimiz emas bu ya'ni chiqqanligi yaxshi bu sunnatda bor uni man qilmaslik kerak chiqaman degan odamlarni man qilmaslik kerak bo'ladi vallohu alam